Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari, yangi kirgan mehmonlari. Bugungi sonimizga texnikalarni eng zo'rlari siz kutgan texnikalar bo'ladi. Videolarimiz yo'q aykon bo'lsa, biz olib chiqqan texnikalarni ichida siz kutgan texnikalar bo'lmasa, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring, o'zingizga keraklik texnikani men harakat qilaman siz uchun qidirib olib chiqishga. Sizdan arzimagan like, podpiska, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni bosib, jingillatib bang'alatib yuborasiz. Sotiladigan texnika agregatlaringiz bo'lsa, balanda telefon raqamlarimiz bor. Reklama xizmati uchun Telegram ishlab o'tiribdi. Tashaysiz, bu yog'ini chotki bomba qilamiz. Qani ketdik, ko'p gapirib o'tirmaymiz. Qani ketdik, bugungi sonimizda surxonlik bratlarimiz uchun 3 kolesolik MTZ Belarus Bartovoy traktori katta kabinkasi bilan zo'ri bilan boshlab beramiz. Surxondaryo viloyati Dinavdan 1989-yil ishlab chiqarilgan motor, qara motor, yangi bosilgan zadnos korobka, bir boshdan qilib chiqilgan, kapitalni ko'rib chiqilgan Belarus MTZ kapitalni korochi krasavchik. Dokumentda umuman problema yo'q, olib minish kerak. Bu traktorimizga zo'r sostenadagi chizillari bor. Chizillari bilan birga qo'shib beriladi. Stator akkumulyator unoqa narsada umuman problema bo'lmaydi. Yarim kalitda zavodit bo'ladigan texnika. Narxi 100 million kompligiga kami bor. Kelishtirib beradilar, videolari ham bor, ko'rib baholab telefon qilishingiz mumkin. Ana endi press apparatni yangisidan so'ragan obunachilarimiz uchun Qashqadaryo viloyati G'uzordan 2022-yilda ishlab chiqarilgan, mana shu yerda ko'rib o'tirgan Z511 press apparati sotiladi. Holati yangida kam ishlagan press apparat deb ma'lumot qoldirganlar, narxchasi juda ham arzon narxda bo'libdi. 70 million atiga real olaman deganiga yana kami bor. Telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan luboy ma'lumot telefonda o'zimiz beramiz, o'zimiz telefonda gurunglashib narxini kelishamiz deyilgan. Tumay telefon qilishingiz mumkin. Surxonlik obunachilar, sizlar uchun 3 kolesolik shishakor akvarium traktorini Bartovoyga bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor Surxondaryo viloyati Muzroboddan. Traktorchamizni sostenasi vabshe bomba sostenada deyaptilar. Motorchasi yangi, korobkada umuman xarajat yo'q, zadnosda umuman shum yo'q. Olib minish kerak, tamom daj vomlar ishlaydi, stator akkumulyator, dokument bron joyda, bron kamchilik yo'q. Eng qizig'i tilichkasi zo'r sostenadagi turbo kombayni bor, luboy do mahsulotlarni maydalaydigan. Hammasini kompli 40 million deyaptilar, bu aytiladigan narxi. Telefon qilsangiz, kelishsangiz bo'ladi, yana tortinmay telefon qiling. Zil 130 ni selxoz podramniki. Mana bu kuzov tagi, silindr turadigan joylari butun, mana listlari butun svarkalanmagan. Chotki turibdi mana. Bunisi podramniki, komplekt turibdi. Mana. Mana svarkalanmagan, radnoy turibdi mana. Olaydiganlar bo'lsa, aloqaga chiqaveradi. Mana silindri. Radnoy ishlaydi, soz. Mana bu kuzovi hozir. Kuzovlari ham soz. Taglar butun, listlari baqva. Mana zilchi bratlar, eshitib o'tiribsizlar, zil uchun kerak bo'ladigan ideal holatdagi kuzovni ma'lumotini. Samarqand viloyati Oqdaryodan mana shu yerda ko'rib o'tirgan zil komplekt kuzovi bilan birga silindrlargacha. Hammasi komplekt 12 million, hamma ma'lumotni chotki bomba aytdilar. Shunga o'xshaganidan qidirib yurgan bo'lsangiz, telefon qiling, kami bor kelishsangiz bo'ladi. Yangirog'idan ham bo'lsin deb kommentariyani yozib bang'latgan obunachilarimizga Surxondaryo viloyatidan bo'ladi. Surxon, qani ketdik, sizlardan laykla, Surxon chempion bugun. Qani ketdik, TTZ LS100 dus zo'ri bo'ladi. 2017-yilda ishlab chiqarilgan, sostenasi zo'r, motor polni remontdan chiqqan, turbo kompressor, farsunkalar, gliza portion, bir boshdan noldan qilingan ideal super holatdagi texnikachani superi, qolgan joyi, hamma joyi garantiyalik, o'ziniki radnoy deyaptilar. Bu texnikachamizni narxi ham juda ham arzon narxda bo'libdi. 150 million pul zarur bo'lgani uchun срочно sotish kerak dedi. Telefon qiling, yana kamaytirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumotlar telefon.
Ana endi o'tgan sonimizda komentariyaga Kamaz yuragan obunachilarimiz bor edi. Ushala uchun Kamazchani Zurus Samarqand viloyatidan bo'ladi. Samarqandlik obunachilarimiz ham chempion layklarni gumillatamiz. Qani ketdik. 1981-yilda ishlab chiqarilgan Kamaz. Hamma joyi zo'r, umuman kamchiligi yo'q. Metan ustanovka qilingan, metanga ruxsatlari bor. Dokumentda ham umuman kamchiligi yo'q. Akamizni o'zlarini nomlariga ekan. Faqat olib minish kerak, tamom deyaptilar. Boshqa hech qanaqa rasxodi yo'q. Yesicho salarkali Kamaz bo'lsa, almashamiz, barter qilamiz deyaptilar. Bu Kamazchamizni shuturishiga hozir narxi 13 ming dollar, bu aytiladigan narxi Kamaz bo'lsa, yesicho barter qilib narxini yana kelishamiz deyaptilar. O'zingizni qiziqtirgan luboy ma'lumot telefonda bo'ladi. Tortinmay telefon qilib o'zlar bilan gaplashishingiz mumkin. Assalomu alaykum, mana texnika ishqibozlari. Hop, Namangan chustdan mana shu traktor sotiladi. Balonlar yaxshi holatda, zo'r holatda balonlar, pasti yangi. Hop, bomlar ishlaydi. Qo'llari polni intezi qo'llar qo'yilgan. Bartovoylari zo'r. Hop. Karobka, zadnumo satelitlari zo'r. Karobka 0 dan terilgan. Birorta stordan chiqmaydi. Hop, statorlari yangi qo'yilgan, akkumulyatorlari ishlash holatlari yaxshi. Oldi baloni. Hop. Dokumentlari joyida, nomerlari bor, texpasportlari bor, motor zo'r holatda. Motor qilingan, 1 gram motor yemaydi. Garantiya beriladi motor karobkasiga. Manzilni aytdim, Namangan Chustdan. Balonlari yaxshi holatda. Mana shu traktorimiz sotiladi. Mana qiziqqan aka-xonlar bo'lsa, bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Traktor ishlaydigan holatda. O'zim ishlatib yurgan traktorim holati zo'r. Xudolasa uyaltirmaydi. Motor karobkasiga garantiya beriladi. Balonlari zo'r holatda. Narxi 18 million, ozgina kami bor. Mana qiziqqan aka-xonlar bo'lsa, bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Ishlashiga hamma yo'g'iga holatiga garantiya beraman. Ana endi andijonlik bratlarimiz uchun MTZ 3 kolesli katta kabinkani eng arzoni agregati bilan birga bo'ladi. Belaruschamizning sostenasi zo'r, motor moy yemaydi, qara motor. Korobka hamma joyi ideal, super holatda olib ishlatish kerak. Stator, akkumulyator hammasi joyida. Olasiz, minasiz, xarajat qilmaysiz deyilgan. Bu texnikamizga zo'r sostenadagi orqasidagi kultivatsiyasi bor ekan. Kultivatorimizda hamma narsasi bor, dashi uyg'ut beradigan bachoklari hammasi ishlaydi, super holatda olasiz ishlatasiz. Tamom deyaptilar. Narxi kampligiga 5500 dollar juda ham arzon narxda. Telefon qiling, kami bor kelishsangiz bo'ladi. Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan tilichka pirsib so'ragan akalarimiz uchun tilichkani zo'ri ideali bo'ladi, yangi vipskasi. Biron joyda yorug'i yo'q, ishga tayyor, balonlari ham yaxshi sostenadagi tilichka. Narxi 16 million, yana kami bor kelishsangiz bo'ladi. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Jizzax viloyati Forjdan MTZ'ni zo'ri bo'ladi, arzoni bo'ladi. Ko'p obunachilarimiz so'ragan eng arzon MTZ'lar. Layklarni bosib, kommentariyani yozing. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Motorchasi moy yemaydi, dokumentlari joyida, stator akkumulyatorlari bor. Korobkalari ham zo'r, rullari gidravlikka hamma joyi ishlaydi, ishlashga tayyor texnika. Qanday ko'rib turgan bo'lsangiz, shu holatda deyaptilar. Shuturishiga narxi 45 million, telefon qilsangiz kelishamiz yana deyaptilar. Telefon nomerlar pastda bo'ladi. Tortinmay telefon qilib narxlarni kelishib olsangiz bo'ladi. Mana bir qatorli silyos o'radiganimiz, kombaynimiz 80 traktorda ham ishlatiladi. Biz o'zimiz 80 traktorda ishlatganmiz uni. Asosan bir sezon ishlagan, bir sezon ishlagandan ikki qatorli kombayn olib shu ishlatilmagan turibdi. İşga tayyor holatda. Mana eshitib o'tiribsiz, yangi o'tmaydala beradigan, silyos qilib beradigan kombaynimizning ma'lumotlarini. Farg'ona viloyati Quvadan bu apparatimiz sostenasi yangiday, biron joyda kamchiligi yo'q, atiga bir sezon ishlagan kombayn deyaptilar. Narxi 5000 dollar, juda ham arzon narxda. Kami bor yana kelishsangiz bo'ladi, telefon qilishingiz mumkin.
Yana bitta shu kombaynimizga o'xshash kombaynni zuri bo'ladi. Luboy mahsulotlarni maydalab, makkani sulyos qilib beradigan apparatni ideali Farg'ona viloyati Quvadan bu apparatimiz ham buni ham ishlashi zur ishlashga tayyor. Bu ham atiga 2 sezon ishlagan holati yangiday, vabshe super holatda. Makkaji xurini shu darajagacha maydalab, chotki qilib, sulyos qilib beradi. Mol uni yegandan keyin kayf uyumni aytib yotadi deyaptilar. Narxi 10000 dollar ekan bu apparatimizni kami bor kelish Tribir Allah. Qolgan ma'lumotlar telefonda tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Jizzax viloyati zomunda manshida ko'rib o'tirgan pultopar gazelini zuri bo'ladi. Ideal holatda biron joyda biron aybi yo'q motorchasi savatda ishlab o'tiribdi. Balonlari pashti yangi, bortini uzunligi 4ga 2, 2ga 2, bo'yi 2 metr balandlikda deyaptilar. Olib ishlatish kerak. Redektorlar yangi qo'yilgan 3.5 tonna spokoyni ko'taradi, umuman xarajat yo'q deyaptilar. Daje razdatkalarigacha ishlaydi. Yoqilg'isiga kelsak 4ta 50 talik metan dokumenti joyida, umuman aybi, umuman xarajat yo'q. Narxi 7000 dollar, juda ham arzon narxda telefon qilsangiz, kami bo'l kelishtirib beradilar. Traktor ishlab turgan traktor. Hamma tomoni zo'r. Motorlari zo'r, bir gram moy yemaydi. Karapkadan chiqarmaydi. Traktor mana shu traktorda qarab chubut olib turibdi mana. Oldi kapotlari ham bor. Rasmini ham qo'yaman hali. Ishlab turgan traktor mana chizili ham zo'r chizil. Mana eshitib o'tiribsiz barcha ma'lumotlarni Surxondaryo viloyati Oltinsoydan Surxon to'xtatmaymiz. Like'la sizlardan sizlar uchun kampiligiga MTZ Belarus 3 kalesolik hamma joyi ideal super ishlab o'tirgan texnika narxi 58 million juda ham arzon narxda kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Ana endi texnikachalarimizni arzonlari qoldi. Birinchisi bilan boshlab beramiz. Qashqadaryo viloyatidan bo'ladi. Qashqadaryo layklar sizlardan arzon texnikalar. Sizlar uchun 4 kalesolik Belarus MTZ katta kabinka. Holati zo'r, motor korobkada umuman xarajat yo'q, vomla ishlaydi, yarim kalitda yonadigan texnika. Bu texnikamiz 1992 yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi radnoyi. Narxi 55 million, kami bor kelishsangiz bo'ladi. Qashqadaryo Mirishkor, sizlar ham chempion, qani ketdik. Sizlar uchun yana bitta arzon TTZ traktorimiz bo'ladi. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyi soz holatda. Luboy qiziqtirgan o'zingizda ma'lumot bo'lsa, telefon qilasiz, telefon nomerlar. Pastdan narxi 26 million, akamizni o'zlari polni chotki qilib, zo'r qilib ma'lumotini tushuntiradilar. Yo'qsa borib olib kelasiz, qolgan ma'lumotlarni o'zlari bilan gaplashib. Hali to'xtamaymiz, arzon texnikalarimiz bor. Samarqand sizlar uchun TTZ 3 kalesolikni zo'ri yangiday bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor hamma joyi ishlaydi, biron joyda ayb yo'q. Yarim kalitda zavodit bo'ladi. Olib ishlatish kerak, texnikacha udar, texnikacha devonacha deyaptilar. Yili 2011 yil ishlab chiqarilgan, biron joyda hozircha xarajati, aybi yo'q deganlar. Telefon qilsangiz, qolgan ma'lumotni o'zlari beradilar. Narxi 35 million rialni olaman degan, telefon qilsin, kelishtirib beraman deyilgan. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Shunga o'xshagan kerak bo'ladigan tovarlar bo'lsa, internet magazin 3-7 deb Telegramga yozasiz, yo mana bu yerdagi telefon raqamimizga Telegram bor. Telegramimizga yozsangiz, biz silkalarini tashlab beramiz. Internet magazin 3-7 deb Telegramga chiqadi. O'zingizga yoqqan narsalarni tanlasangiz, biz siz aytgan adresgacha juda ham arzon narxda yetkazib beramiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hamisha ishlaringizga omad. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Like'larni bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Luboy paytashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p
texnik alanı judayam tez çıxaramız. Boşqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga judayam tez çıxadı. Rasm danalarınızı tashlashni unutib qolmasdan uyingizga klient bo'lib beradi. Forum bayrizani kanalga taqan texnikalarni biz bangalatib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, o'moqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisa tadigan tugmachamiz bor, qizil. O'shani bosib qo'ng'iroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Likelarni bangalatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugun kitobimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. La buğday pişkanda, maktab yerine kelganda, salyatga qoying, salyatga, salyatga qoying, salyatga.